22 dollar pul qayerdan olding? Мусор ga chiqaryapman akam mana sizga. Nima deysiz? 23 dollar qayerdan oldingiz buncha pulni, aka? Yuzamida oldim, aka. Pulingiz yo'qmi, bormi sizni? Ha? Bitta futbolkani постоянно kirib yurasiz, aka. Sen типичный o'zbeksanda, aka, futbolkaga qaraysan, nima yeb turganimga qaraysan. Ana shuning uchun ham vagoningdan orqaga chiqa olmaysan-da, do'za. Ikkitagina tuxum yeysanmi bor yo'g'i? Sabr qil, долбоёб. Futbolkani ham bitta futbolkani bir yil kiyasan, a? Yirtilib uzilib tushadi. 3 yildan beri kiyib turgan futbolkalarim, 6 yil kiyib yurgan futbolkalarim bor, aka. O'zbekistondan kiyib olib kelganlarim turibdi hali. Qayerdan pul olgansiz, aka, bu futbolkaga? Aytyapman, yuzamidan olganman, aka.